Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar va abituriyentlar. Hozir bir daqiqa. Hammaga ekran ko'rinyaptimi? Javob beringlar ham. Kamchor ekran ko'rinyaptimi videoda? Guruhga yozib yuboringlar. Xo'sh, ko'rinayotgan bo'lsa, start recording bo'lyapti. Xo'sh, navbatdagi test tekshirib olamiz. Xo'sh. Test ekranı görünüyor mu? Audio da cevap veriyle audio. Assalamu alaikum, ses görünüyor da. Görünüyor. Bir koşulu geldi. Ötken ders. Hoş geldin. Tahmet geldi. Anlaşılmasın şu yokta kapı geldi. Ne oldu mu? Şöyle bakalım da sağda bir soru var. Nasıl böyle yaraktı? Anlaşılması bunu takip mi yani? Ya bunu sakin. Şu nabaktaki liste var mı? Ne yapıyorum? Telefonlarınızda ekranı bursalar, kattaroq ekranı bursalar. Bunu yan tahmin edemiz. Bunu yan tahmin edemizdik. Değil mi? Bana şu efekti. Lekin hozir ham uncha biroz mazam yo'q, tomog'im juda ham silishgan. Juda ham qattiq bo'g'ilgan, uncha qattiq gapira olmayman ham, juda qiynalaman gapirishga. Lekin iloji bo'lsa, tahlilga harakat qilamiz. Demak, ekran hamma ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti. Tiniqlik darajasi qanday? Zo'r. Biroz bir daqiqa. Boshladik. Xo'sh, birinchi test. Qo'shma gapni tashkil etgan har bir sodda gap tarkibida bitishuvli so'z birikmasi qatnashgan qo'shma gapni aniqlang. Avvalo biz qo'shma gap topishimiz kerak. A javobda
komila indamadi birinchi gap. Uning hamisha quvnoq ko'zlari allaqanday majbur ikkinchi gap. Demak, ikkinchisida goh yuraklar simoqqa qalqiydi, goh bu ham qo'shma gap ekan. Sizda dunyoda yaxshi kitoblar ko'p, birinchi gap, xolos bu ham qo'shma gap. Men faqat shuni aytmoqchimanki, birinchi gap, demak bu ham qo'shma gap. Har bir soda gapida bitishuvli, demak birinchi gap, komila indamadi. Bu yerda bitishuvli so'z bir pay yo'q, chunki indamadi gapda kesim bo'ladi. Kim indamadi? Komila gapda egasi bo'ladi. Bunda ega va kesim qatnashsa, bu so'z birikmasi bo'lmaydi. Biz chunki so'z birikmasi deb so'rayapti. Ham qanday bitishuvli bo'lishi kerak. Demak, A javob o'z-o'zidan bizdan chiqib ketdi. B go yuraklar simobday qalqiydi. Kesimni topib olamiz. Qalqiydi kesim. Nima qalqiydi? Yuraklar gapda egasi. Gapda egasi bo'lgan. Xo'sh. Qay holatda qalqiydi? Demak, simobda gapda esa hol vasfasi keladi. Aniqrog'i ravish hol bo'ladi. Demak, bu simobda qalqiydi so'z birikmasi bitishuvli so'z birikma bo'ladi. Simob tobe so'z, qalqiydi hokim so'z bo'ladi. Ikkinchi gapda goh tilga gap kelmaydi. Kesimi gap kelmaydi kesimi bo'ladi. Anida tilga so'roq bersak, nimaga deymiz bu vositali to'ldiruvchi. Demak, ikkinchi gapda bitishuvli so'z birikma yo'q ekan. Agar tilga gap kelmaydi so'z birikmasi bu boshqaruvli bo'ladi. Qachonki tobe so'z bilan hokim so'zni mana shu yerga o'xshagan kelishi qo'shimchasi bilan bog'lansa, bu boshqaruvli so'z birikma deyiladi. Demak, B javob ham chiqib ketdi. Seda, dunyoda yaxshi kitoblar ko'p. Mana bu yerda aytib o'tsin, yaxshi kitoblar so'z birikmasi. Demak, bu bitishuvli so'z birikma bo'ldi. Ammo bu kitoblar, mana ikkinchisimiz, bu kitoblar so'ziga bog'lab qo'ydik. Demak, bu kitoblar bitishuvli so'z birikma. Demak, to'g'ri javob bizlarda C javob bo'lar ekan. Demak, birinchi gapda ham, ikkinchi gapda ham bitishuvli so'z birikma bor. Men faqat shuni aytmoqchimanki, birinchi gapimizda bitishuvli yo'q. Shuni aytmoqchimanki, so'z birikmasida bu kelishik bilan bog'layapti, boshqaruvli so'z birikma bo'ladi. Demak, yo'q ekan. Odam hamma vaqt bilimga tashna bo'lishi kerak. Kesimi tashna bo'lishi kerak, gapni kesim hisoblanadi. Kim tashna bo'lishi kerak? Odam. Gapni egasi. Hamma vaqt tashna bo'lishi kerak. Ana bu bitishuvli so'z birikma bo'ldi. Lekin birinchi gapda yo'q. Demak, to'g'ri javob bizda C bo'ladi. Ikkida. Demak, savolda aytyapti, ushbu ma'lumot qaysi asar haqida? Muallif yolg'on so'zlash. Demak, yolg'on so'zlash. Yolg'on harakat qilish 22 olib keladi deb hisoblaydi. So'zini isbotlaydi. Bog'bon va dehqonning ishini misol qilib keltiradi. Bog'bon yaratajak bu bog'ini reja bo'yicha, ya'ni daraxtlarni bir tartibdan ekib parvarish qilmasa, har yerda taraqlab, qiyshayib, qang'ir o'sgan daraxtlar bog'ni changalzorga aylantiradi. Dehqon esa urug' sochadigan yerni shudgor qilib, so'ng mola bosmasa, ya'ni tekis qilib olmasa, sochgan urug'i bir xilda bo'lib chiqmaydi. Shoir shu kabi mazmundagi misralar orqali to'g'rilik va egrilik haqidagi o'z qarashlarini ifoda etadi. Demak, bu asarimiz bizada Hayratul Abror, Alisher Navoiyning Hayratul Abror dostonidan olingan. Bizada to'g'ri javob B bo'ladi. Chunki nasihatlar, Abayni nasihatlari bunaqa fikr yo'q. Devon Lug'atur, Mahmud Qoshg'ariy. Bunda ham yo'q. Chunki Hayratul Abror dostonida ko'pincha mana shu to'g'rilik va egrilik haqida gap ketgan. Voy. Tomog'imni juda yomon og'riyapti. Xo'p, 3-da. Qaysi javobdagi ma'lumot Odil Yoqubov haqida? Dunyo bolalari demak, nomli hikoya to'plami nashr etiladi bolalarga bag'ishlanib. Bu Asqar Muxtor bo'ladi. Asqar Muxtor. Xo'sh, ilk asari. Ilk asari Tengdoshlar qissasi bu Odil Yoqubovniki bo'ladi. To'g'ri javob B bo'ladi. Al-Hazar, satirik va yumoristik asarlar to'plami bu To'ra Sulaymon bo'ladi. To'ra Sulaymon. Xandon pista, bir upsning bahosi, bu Said Ahmad. Said Ahmad ijodiga tegishli.
Evet, oradan çıtasın. Qaysı ushbu gapdagi yordamchi so'zlar haqidagi qaysi ma'lumot to'g'ri? Demak, bizada e'tiborli so'zlar yordamchi so'zlar haqida gap ketyapti. Xo'sh, bilimdorlikning sir va asrorlari. Demak, bu yerda va degan biriktiruv bog'lovchisi bilan almashtirsa bo'ladi. Tushundingizmi? Sir va asrori. Bu biriktiruv bog'lovchisi bo'ldi. G'ayrat, mana hamda, bu ham biriktiruv bog'lovchisi. Matonat bilan, bu ko'makchi. O'qish va o'rgan va bu yerda biriktiruv bog'lovchisi. Demak, bitta ko'makchi, uchta biriktiruv bog'lovchisi qatnashdi. Mana bizda to'g'ri ma'lumot topamiz. Gapda ko'makchi va bog'lovchilar ishtirok etgan. To'g'ri. Demak, to'g'ri cevap bizda A bo'ladi. Mana B'ning xatosi. Gapda ikkita ko'makchi yo'q, bitta bor. Gapda faqat bog'lovchilar yo'q. Gapda ikkita vazifadosh bog'lovchi. Xo'sh, qaraymiz. Va bu yerda u bu yerda vazifadosh bog'lovchi. Chunki u aslida yuklama. U yu da degan yuklamalarimiz bor. Lekin bu yerda vazifadosh bog'lovchi sifatida qo'llanilyapti. Demak, ikkita emas ekan, bitta qatnashgan. Hamda sof biriktiruv bog'lovchisi va sof biriktiruv bog'lovchisi bilan esa sof ko'makchi hisoblanadi. Shuni to'g'ri. Qaysi javobdagi ma'lumot Hamza 7 sinf adabiyotida bor haqida. Demak, millatimga ahvolimiz she'rlari, juvonboz hikoyasi, bu Abdulla Qodiriy. Xo'sh, keyingisi yengil adabiyot, qiroat kitobi, darsliklar va majmualar yozadi. Bu Hamzaniki. To'g'ri javob bizda B bo'ladi. C'da u insonlar demak tarbiya biz uchun yo hayot yo mamot yo najot yo halokat yo saodat yo falokat masalasi. Bu Abdulla Avloniy hisoblanadi. Sharzabiskarkida Muxtasar va Uquv singari asarlar maktab darsliklari yaratadi. Demak bu Fitrat qalamiga mansub bo'ladi. 6. Mazkur gapdagi sifatlar haqida berilgan qaysi ma'lumot to'g'ri emas? Avvalo biz sifatlarni topib olaylik, ishimiz osonlashadi. So'ra oldi chiroyli, xushbo'y, ko'm-ko'k, sariq gullar o'sib yotibdi. O'zi to'rttagina sifat qatnashib kelgan. Ana endi to'g'ri emas. Otlashgan sifat qatnashgan yo'q. Bu yerda hech qanday otlashish hodisasi bo'lmagan. Demak, bizada xato javob mana shu A bo'lar ekan. Ana endi B'sini to'g'riligini isbotlaymiz e'tiborlilar. Tub va yasama sifatlar qatnashgan. Haqiqatdan chiroyli bu yasama hisoblanadi. Chunki chiroyli so'zda mana bu li qo'shimchasi so'z yasovchi qo'shimcha bo'ladi. Uni asosi chiroy ot so'z turkumi, chiroyli esa sifat so'z turkumi. Demak, otdan sifat yasalib bir yasama so'z hisoblanadi. Xushbo'y so'zi esa bu qo'shma sifat. Bu ikkita asosda tashkil topgan. Mana xush bitta so'z, bu esa ikkinchi asos. Demak, qo'shma sifat bo'lsa ham bu ham yasama bo'ladi. Ana endi ko'm-ko'k so'zi, demak bu takroriy sifat. U tub bo'ladi. U tub. Buni yasama bo'lmaydi. Sariq ham tub bo'ladi, yasama emas. Demak, B javob to'g'ri ekan. C'da sifatlar uyushuq aniqlovchi vazifasini bajargan. Haqiqatdan so'rov beramiz. Chiroyli, xushbo'y, ko'm-ko'k e'tibor bering, virgul bilan uyushuq bo'lak hosil qilyapti. Ana endi qanday gullar so'rov bering. Chiroyli, xushbo'y, ko'm-ko'k va sariq hammasi bitta murakkab sifatlovchi aniqlovchi bo'ladi. Ana endi B ma'lumot ham to'g'ri, siz ham to'g'ri. Ana endi sifatlar ma'no jihatdan 3 turga oid. Demak, qaraymiz. Chiroyli bu xususiyat sifatlari. Xushbo'y, demak bu hid sifatlari, ko'm-ko'k rang sifatlari, sariq ham rang sifatlari. Haqiqatda 3ta ekan. Xususiyat, hid va rang bor ekan. 3ta turi bor. Bu ham to'g'ri ma'lumot. Demak, bizda xatosi otlashgan sifatdosh sifat qatnashgan. Xo'sh. Yettinchi test. Qaysi javobda imlovi xato yozilgan? Demak, fe'l turkumiga oid so'z qatnashgan. Demak, e'tibor bering.
Yolg'on bo'lsa bog'cha ko'zimga. Demak, bu yerda hammasi imlov jihatdan to'g'ri yozilgan. Xatolik yo'q. Ana yani o'quvchilar yo'l bo'ylarida ko'chat ekishayapti emas. Ana bu yerda A tovushi bo'lmaslik kerak. Tushundingizmi? Ekishayapti bo'ladi. O'zi talaffuzda faqat ayapti deb eshitiladi. Lekin yapti deb yoziladi. Tushundingizmi? Demak, bu turkumi esa ekishayapti gapda fe'l so'z turkumi bo'ladi. Demak, to'g'ri keldi. Haqiqatdan xato va fe'l so'z turkumi. To'g'ri bizda B bo'ladi. Ana endi u juda bepisandlik bilan gapirar. Demak, adashmasam, bepisand. Ana shu bepisandda oxirida D tovushi bo'lishi kerak. Hozir lug'atimni o'qidim. Bo'ldi. Demak, bepisandlikda oxirida mana bu yerda D tovushi tushib qolgan. Ana endi turkumi qaysi desa, bepisandlik esa bu so'z turkumi ot bo'ladi. Tushundingizmi? Bepisandlik nima? Bepisandlik bo'ladi. Bu ot so'z turkumi. Yigitning otasi kosmonavt emas, O bo'ladi. Kosmonavt bo'ladi. Tushundingizmi? Kosmonavt esa gapda ot bo'lgan, ammo fe'l emas. Faxrlanadi, bu to'g'ri yozilgan. Bunda xato yo'q. Demak, to'g'ri javob B bo'ladi. Xo'sh, xalq dostonlarining birida o'zga yurtga otlangan o'g'liga bir qiz uchun unutmagin bizlarni, unutma otang ham onang qarzini. O'zingdan pastlarni har yo'lga ketma, bolam aytgan nasihatimni unutma. Bir g'aribni ko'rsang zinhor og'ritma. Demak, bu deya nasihatlar bergan ota nomi Xo'sh, Hasanxon bo'ladi. Ravshan dostonida Hasanxon Ravshanga nisbatan mana shu gaplarni aytadi. To'g'ri javob C. 9. Qaysi javobda Chingiz Aytmatovning, demak, romanlari berilgan? Demak, bizada Chingiz Aytmatovning romanlarini topishimiz kerak bo'ladi. Demak, bizada to'g'ri javob Kassandra tamg'asi, bu roman janrida yozilgan. Tog'lar qulaganda Mangu kelinchak degan nomi ham bo'ladi. Yoki mantiqiy davomi ham hisoblanadi. Eslab qolinglar. Yoki tog'lar qulaganda deb keladi ba'zi joylarda. Yoki davom etib tog'lar qulaganda Mangu kelinchak degan nomi ham bor. Ikkita nomi bor. Demak, ikkalasi ham roman janrida yozilgan. Ana endi xo'sh. B javobda qiyomat bu Chingiz Aytmatovda roman janri hisoblanadi. Ammo tungi parvoz esa adashmasam Xyuperiniki bu. Tungi parvoz darslikdan chiqib ketganda bu tungi parvoz adashmasam shu Xyuperiniki edi. Bu demak Chingiz Aytmatov emas. Asrga tatigulik kun bu Chingiz Aytmatovning romani hisoblanadi. Ammo yuzma yuz bu qissa bo'ladi, bu Chingiz Aytmatovniki emas. Vay, tamom, bo'lyapti. Xo'sh, oq bayroqlar. Bu ham Nodar Dumbadze'niki. Oq bayroqlar, Abadet qoni ikkalasi ham roman, ammo Nodar Dumbadze'ga tegishli bo'ladi. Demak, bizda to'g'ri javob A bo'ladi. Xo'sh. Unda qaysi gapda tere tinish belgisi tushirib qoldirilgan? Demak, teri tushib qolgan bo'lishi kerak. Mening opam ham tajribali shifokordir. Eslab qoling, mana bu yerda dir degan bog'lama tushib qolgan hisoblanadi. Dir. Agar ana shu ot kesim tarkibida mana shu dir bog'lama tushib qolsa, ega va ot kesim o'rtasida teri qo'llanishi kerak. Demak, dir degan bog'lama yo'q. Ammo bu ham degan yuklama qatnashda teri shart emas. Teri qo'yilmaydi. Demak, umumiy xulosa A javobi bizga hammasi to'g'ri yozilgan. Ana B'da. Na qor, na yomg'ir, na to'fon va na bo'ron teri hech narsa dovruqlab to'xta olmadi. Demak, hech narsa bu yerda umumlashtiruvchi so'z. Avvalgi test tahlilida ham aytdim. Qachon 2 nuqta bu umumlashtiruvchi so'z gapni boshida kelsa 2 nuqta, uyushuq bo'laklardan keyin kelsa teri qo'llanadi. Demak, bizda tushib qolgan mana shu B javob bo'ladi. Ehtimol sizda ham shunday hollar bo'lgandir. 2 nuqta bo'ladi. Ko'rdingizmi? Bu yerda 2 nuqta bo'ladi. Chunki izohlash munosabati bor.
qaysi qanaqa voqea bo'lgan? Mana endi izohlang. Turun yarmida o'lganda birdan uyg'onib ketasiz. Ko'rdingizmi? İzohlash munosabati bo'lgani uchun bu yerda 2 nuqta tushib qolgan. Shunda odamlar borki, ki yuklamasak o'zi har doim verb bo'ladi. Bu yerda verb tushib qolgan. Demak, to'g'ri javob bahor bo'ladi. 11. Hoş. Qaysi gapda to'ldiruvchi vazifasida kelgan harakat nomlari qatnashgan? Demak, harakat nomini topishimiz kerak va u to'ldiruvchi bo'lishi kerak. B'da ajobda. Bu xalqni yaxshiroq bilmoq uchun, mana e'tibor bering, bu yerda moq degan harakat nomi qatnashdi. Bilmoq uchun uning urf-odatlari bilan tanishdim. Hani gapni qarang, tanishdim kesim. Nima maqsadda tanishdim? Bilmoq uchun yoki nima sababdan yoki nima maqsad? Bu yerda hol vazifasiga. Ko'rdingizmi? Harakat nomi bu yerda hol vazifasida keldi. Demak, ajobda olamaymiz. Sidirjon borishdi-da manaka ish. Mana bu yerda ish harakat nomi. Borishni ham, qaytishda ham mana ish harakat nomi. Ani so'roq beramiz. Nimani? Borishni, nimani? Qaytishni, mana to'ldiruvchi bo'ldi. Ko'rdingizmi? Demak, to'g'ri javob bizada bahor bo'lar ekan. Juda oson savollar. Ayniqsa abituriyentlarga, o'zi abituriyentlar 2022 yil ba'zi ko'rasizlar abituriyentlar. Yaxshilab e'tibor bering. Qay darajada oson savollar. Yana shoshib pishib imtihon kirgandan keyin dabdala chiqmanglar. Seda, Alisher uyga kirishdi mana ish harakat nomi. Ani so'rab bilamiz. Kirishi bilan qolganlar jim bo'lishdi gapni kesim. Demak, belgilaymiz. Jim bo'lishdi gapni kesim. Qachon jim bo'lishdi? Kirishi bilan. Demak, bu payt holi ekan. Ko'rdingizmi? Qachon? Kirishi bilan bu hol vasfasi. Demak, sizga javob topolmaymiz. Eh, qizaloq. Bilmaysan-da, mana o'qish, ish, harakat nomi so'rov beramiz. O'qishning, nimaning, qaratqich, aniqlovchi vazifasi keldi. Demak, to'g'ri javob bizda B bo'ladi. Xo'sh, 12-chi testga keldik. Xo'sh, e'tibor bering, yana bizda sintaksis bo'limidan so'z birikmalari haqida gap ketyapti. Hokim qismigina yasama so'z bilan ifodalangan bitishuvli so'z birikmasi qatnashgan gapni aniqlang. Oson yo'li avvalo bitishuvli so'z birikmani topib olsak. Demak, bitishuvli so'z birikmani topib olamiz. Demak, noo'rin aytilgan bu bitishuvli so'z birikma. Chunki tobli so'z bilan hokim so'zni o'rtasini faqat ohang bog'layapti. Tushundingizmi? So'z boshga kulfatni keltirishi mumkin. Ana beda. U nimalar haqidadir tinimsiz gapirar mana bitishuvli so'z birikma. Keyingisi mana sira to'xtamas edi. Sira to'xtamas edi. Bu ham bitishuvli so'z birikma. Do'stlari uning asl niyati bitishuvli so'z birikma. Keyingisi darrov fahmladilar. Bu ham bitishuvli so'z birikma. Kitob bilan do'stlashgan insondan yomonlik chiqmaydi. Ana endi nima chiqmaydi? Yomonlik. Demak, chiqmaydi gapda kesim bo'lgan, yomonlik gapda egasi bo'lgan. Demak, bu gapimizda bitishuvli so'z birikma yo'q. Avtomatik ravishda javob chiqib ketdi. Ana endi bizda nima deyapti? Hokim qismi gina deyapti. Ko'ryapsizmi? Faqat hokim qismi yasama bo'lishi kerak. E'tibor bering. Noo'rin so'zida no ot qo'shimcha bu so'z yasovchi bo'lgan. O'rin ot so'z turkumi, noo'rin esa sifat. Ana bu faqat tobe so'zi shunday bo'lgan. Ammo hokim so'zi esa bu tub so'z bo'lgan. Ko'rdingizmi? Buni teskarisi. Demak, biz A javobni ola olmasak. B'da u nimalar haqida, demak, tinimsiz gapirga e'tibor bering. Demak, buni asosi tinmoq fe'li ma'noli qismga bo'linadi. Tinim, tinimsiz. Tinim im bu yerda so'z yasovchi, siz ham bu yerda so'z yasovchi bo'lgan. Sabab nima? Tinmoq bu fe'l so'z turkumi, tinim ot so'z turkumi, tinimsiz esa bu yerda ravish yoki sifat ham desa bo'ladi, ravish ham desa bo'ladi.
Nima uchun? Sababi fe'lga bog'lansa ravish bo'ladi, otga bog'lansa sifat bo'ladi, qaraladi. Demak, bu ham yasama. Ana endi gapira so'zining asosi gap, gapir, gapirar. Bu yerda ir so'z yasovchi bo'lgan. Chunki gap ot so'z turkumi, gapir fe'l so'z turkumi. Demak, xulosa bizada bu bitishuvli so'z birikmamizda ham tobe qismi, ham hokim qismi yasama bo'lgan. A bizada nima deyapti? Faqat hokim qismi yasama bo'lishi kerak. Demak, B javob ham chiqib ketdi. Anisada do'stlari uning asl niyatini darrov fahmladi. E'tibor bering. Asl tobe qismi tub so'z, niyat hokim qismi ham tub so'z. Va bucha darrov fahm, darrov tobe qismi tub so'z, ammo hokim qismi yasama. Chunki fahm ot bo'ladi. La bu yerda so'z yasovchi, aniqrog'i fe'l yasaydi. Fahm otda fe'l so'z turkumi hosil qildi. Demak, aytayapti bu hokim qismiga yasama bo'ldi, demak. Ko'rdingizmi? Mana shu so'z birikmani olamiz. Bizda to'g'ri javob C bo'ladi. 13. Bu hikoyada dunyodagi eng yaxshi saxiy mehribon chol va kampirning og'ir kechgan hayoti tasvirlanadi. Demak, chol va kampir ular qishda ham, yozda ham mahalla bolalarini uyiga yig'ib mehmon qilardi. Ularning Oltmishvoy degan o'g'li urushga ketib qaytib kelmagan. Demak, dunyoning ishlari qissasidagi qaysi hikoya? Bu to'liq badiiy asardan. To'g'risi bu dunyoni to'lig'ini o'qimaganman, lekin sizlarga topshiriq qilib berganman. Aytinglar, mikrofonni qo'shib. Assalomu alaykum ustoz, bu dunyoning ishlari asardagi Ermon buvaning tilagi hikoyasidan. Qolganlar ham qo'shilamiz shu gapga yo boshqacha fikr bor. Bo'lim, demak, to'g'ri javob bizda C bo'lar ekan. Ermon buvaning tilagi 60 bor. Keyingisi 14 ta. Qaysi gapda ega vazifasidagi so'z tarkibida deyapti? Ishtirok etgan undoshlarning barchasi jarangli til undoshlari sanaladi. Biz avvalo bu gapimizda egani topib olsak qulay bo'ladi. Demak, e'tibor beramiz. Ilm olish oson ish emas. Demak, ish emas gapni kesimi nima ish emas? Ilm olish gapni ega bo'lgan. Unga har kim chidavermaydi. Chidavermaydi kesim. Kim chidavermaydi? Har kim gapni egasi bo'lgan. Bada shunda botir o'g'lonlar yurt himoyasiga otlanibdilar. Otlanibdi kesim. Kim otlanibdi? Demak, botir o'g'lonlar. O'g'lonlar gapni egasi bo'lgan. Sada ustoz ko'rmagan shogird har maqomni yurg'alar. Yurg'alar kesim. Kim yurg'alar? Shogird gapni egasi. Javohir yo'lda adashib qolgan bir cholni ko'rib qoldi. Ko'rib qoldi kesim. Kim ko'rdi? Javohir. Ko'rdingizmi? Hamma egani topib oldi. Ana endi bizga nima deyapti? Xo'sh, savolda so'z ega so'z tarkibidagi ishtirok etgan undoshlar barchasi jarangli va til bo'lsin. Qaraymiz. L tovushi jarangli til undosh hisoblanadi. Sh esa bu jarangsiz. Demak, she'ni biz ololmaymiz. Demak, bu chiqib ketdi. Har kim so'zi x jarangli emas, bu jarangsiz. Ko'rdingizmi, bu ham chiqib ketdi uju. Demak, A javobimiz to'la qoldi chiqib ketdi. B'da o'g'lonlarda g jarangli til undoshi, l jarangli til undoshi, n jarangli til undoshi, l jarangli til undoshi, r jarangli til undoshi. Demak, mana shu ekan. Demak, bizda to'g'ri javob bahor bo'lyapti. Anisada shogir so'zi mana sh bu jarangsizda chiqib ketadi. O'sha avtomatikka chiqib ketdi. Javohirda mana x tovushi bu ham jarangsiz undir. Demak, to'g'ri javob bizda B qolyapti. O'g'lonlar egasini olamiz. 15. Quyidagi berilgan qaysilarda shakldoshlik xususiyatiga ega bo'lgan asosdan yasalgan shakldosh yasama so'zlar sanaladi? Buni o'tgan safar ham adashmasam tushuntirib bergan edim. Demak, biza 1 bilan 5 so'zini olgandik. Bizda yasama so'zlar qatnashgan deyapti. Misol uchun oqish bu yasama emas. Yozmoq yasama emas. Toza yasama emas. Chopmoq
yasama emas. O'z-o'zidan bir bilan besh qoladi. Nuqal ekan tushuntirib bergandim. Xo'sh. 16. Ijodkor she'rda she'riyatdagi jonlantirish san'atida mohirona foydalanib, e'tibor bering, nima deyapti? Jonlantirish. Dunyodan o'tib ketgan yaqin odamining sog'inchi xotirasini qalamga oladi. She'rda mana qimmatligim, yana bahor kelib, seni izlab yuradi, kezdi sarsari. Qishning yoqasidan tutib so'radi seni, uni ham yosh to'kdi, chekdi nari kabi ta'sirchan misol o'rin olgan. Demak, bu bizada Zulfiya hisoblanadi. Dejo. Zulfiya yana Hamid Olimjonni vafoti munosabati bilan mana shu she'rni bag'ishlagan. 17. Gap bo'laklari joylashuv quyidagi shartli belgilarga to'liq mos keladigan. Hol, ega, ega, hol, kesim. E'tibor bering. Demak, ega uyushgan ekan. İkide ilgi bu işgeli. Uşanda mavcuda ve sabar koşuqda cüde çırağıyla kuleşgeli. Her doyan gel bulak topuşta birinci kesimden boşlaş gibi. Kesimden boşlaşsa olsun ama tiz topanız. Hangi gel de boşta, u tasla hareket kamaçı bu siz ada şansı var. Birinci tartıp gibi uysun. Demi kuleşgen edi kesim. Kim kuleşgen edi? Mavcuda ve sabar. Yaptı ilgisi. So'rov beramiz. Chiroyli kuylashgan edi. Qay holatda? Bu ravish holi vasfasi keladi. Qachonki sifat so'z turkumi otga bog'lansa, masalan, chiroyli gul desa, u sifatlovchi aniqlovchi qiladi, to'lqinchalik belgilaydi. A bu va fe'lga bog'lanyapti. Qachonki sifat fe'lga bog'lansa, hol bo'lib keladi. Oddiygina qoida. Juda kuylashgan edi. Qay darajada? Bu daraja miqdor holi bo'lgan qo'shiqni nimani bu to'ldiruvchi o'shanda kuylashgan savolini qachon o'shanda bu payt xola vasvasa keldi. Demak, lekin berishga to'g'ri kelmadi bizga. Bog'chada yosh-yosh qizaloqlar va bolakaylar davra qurib berilib o'ynashmoqda. Demak, o'ynashmoqda kesim kim o'ynashmoqda? Qizaloqlar va bolakaylar. Ya'ni oxirida o'sha berilib o'ynashmoqda. Qay holatda? Ravish holi. Qay holatda o'ynashmoqda? Davra qurib. Bu ham ravish holi vasfasi keldi. Ana endi yosh-yosh qizaloq, yosh-yosh bolakay. Qanday bolakay? Demak, bu aniqlovchi vasfasi keldi. Bog'chada, qayerda? Bu o'rin holi. Demak, baribir berilishi to'g'ri kelmadi. Sayda, hozirgina Davron va Iskandar xonaga kirgan edilar. Kirgan edilar kesim. Kim kirgan edi? Davron va Iskandar gapiga. Xonaga qayerga? O'rin holi. Qachon kirdi? Hozirgina. Payt holi. Demak, berilishga to'g'ri keldi. Hol ikkita ega, hol va kesim. To'g'ri javob C. Shunda siz va biz bu haqiqatni tushunmagan ekanmiz. Tushunmagan ekanmiz gapni kesimini. Kim tushunmagan? Siz va biz. Haqiqatni, nimani bu vositasiz to'ldiruvchi vasfasi keladi. Qaysi haqiqatni? Bu haqiqat, bu aniqlovchi bo'ladi. Shunda qachon? Bu payt holi. To'g'ri javob. 18. Qaysi javobda o'zaro zid ma'noli iboralar berilgan. Tepa sochi tikka bo'ldi, qovog'idan qor yog'di. Bu bir-biriga nisbatan sinonim. Tepa sochi tikka bo'ldi degani jahli chiqdi degani, qovog'idan qor yog'di bu ham jahli chiqdi degani. Bu sinonim iborasi, zid emas. Zid bo'lsa, u bir-biriga nisbatan qarama-qarshi bo'lishi kerak. Do'ppisini osmonga otdi, xursand bo'ldi degani, ko'kka ko'tardi bu ham xursand bo'ldi. Bu ham sinonim iboralar. Tilining uchida turibdi. Ko'z qorachog'da asra. Ko'z qorachog'da asra bu izozladi, avayladi, asradi degan ma'nolari bor. Tilini uchida turibdi deymizki, misol uchun bir narsa aytguncha tilim ichida turibdi deymizki, qaysi so'zga tenglashtirsak bo'ladi? Tilimni uchida turibdi deydi.
Ozroq eslaganlik ma'nosi deymizmi endi? Xullas shunaqa ma'nosi. Lekin bir-biriga nisbatan hech qanday sinonimi ham emas, antonim ham emas. U umuman boshqa-boshqa bo'ladi. Ana to'g'ri javob D bo'ladi. Ko'kka ko'tarmoq, e'zozlamoq degani, yerga urmoq, bu xor qildi, izza qildi degani. Demak, bir-biriga nisbatan antonim zid ma'noni bo'ladi. Uzun yaman kaynalar mı yapışkı? Yapışkı cüzela kaynalar mı? Hoş. 19. Tabi kısmı sodda yasama fiil bilan ifodalangan otli birikma qatnashgan gapni aniqlaydi. Demak, sportchimiz og'ir jarohatlangani tufayli keyingi sodda yasama fe'l degan ekan, bu sodda yasama sifat. Musobaqalarga kela olmadı. E'tibor bersangiz, bu ajobda hech qanday sodda yasama fe'l yo'q ekan. Sodda yasama fe'l qatnashmagan. Dalada rohatlan, mana ki sodda yasama fe'l. Havas bilan boqdi. Mashhur shoirlarimiz hayoti ijodini o'rganish asosiy vazifamiz. Bunda ham sodda yasama fe'l yo'q. Mana D'da. Qo'ng'iroq sochlariga tegishib o'tgan o'ynoqi shabi husniga husn qo'shar. Bo'ldi, o'zi bitta mana shunda bor ekan. Tobe qismi aniq rohatlanayotgan bolakay. Haqiqatdan otli birikma, tobe qismi yasama, hokim qismi tub bo'lgan. To'g'ri javob bahor bo'ladi. Juda osonroq sintaksis bo'lib o'xshagan. Xo'sh, 20. Shukrimga o'zi tahlil qilaman deb va'da berganchi edim, iloji boricha endi tahlil qilib beryapman. O'zi juda ham mazam yo'q edi. 20-da. Qaysi gapda ilmiy uslubga oid gap berilgan? O'zbek tilida 5 ta uslub bor. Uchrashuv 15 may kuni soat 15:00 da maktabimiz majlislar zalida boshlanadi. Bu rasmiy uslub. Demak, bu uchrashuv deyaptim. Xuddi mana biz to'ylarga taklifnoma beramizki, pistonchi sanada boshlanadi. Bu rasmiy taklifnomada u. Demak, bu rasmiy uslub bo'ladi. Tushundingizmi? Bu ilmiy emas. Kesim qaysi turkum so'zlarida ifodalanishi kerak? Ikki xil fe'l kesimi, ot kesimi. Bu ilmiy uslub. Chunki biz kesimni turini o'rganyapmiz. E'tibor bering, kesimni qoidasi bu. Ikki xil ko'rinishga ega. Demak, bu ilmiy uslub bo'ladi. Tushundingizmi? Demak, to'g'ri javob bizda B bo'ladi. K kel emas, ke. Ko'rasizmi? Talaffuzda ke deymiz. Bu og'zaki uslub. Picha dam ol. Qo'zichog'im toza charchabsa. Bu og'zaki uslub bo'ladi. Yer shivirlaydi, yulduz jivirlaydi, bahordan darak keladi. Bu badiiy uslub. Ko'pincha asarlarda mana shu so'zlar bilan boshlanadi. Bu badiiy uslub. Yigirma Ogahiy qalamiga mansub, ya'ni she'r haqida gap ketyapti. Manam sho'rda bulbul muhammasi. Bu Furqatniki. Eslab qoling. Furqat. Dahru bunyod kim? Bu tajribandi, bu ogahiy. Bu ogahiyniki. Demak, to'g'ri javob bizda B javob bo'ladi. So'rmadim ko'zlar qaro. Bu ham Furqatniki. Eslab qoling. Furqat. Ajab ermas muhammasi bu zavqiy. 7 sınıf adabiyotida bu zavqiy. Shuda. Ushbu gap haqida berilgan qaysi ma'lumot to'g'ri emas? Demak, avvalo biza e'tibor bering, hol degan ekan, kesim degan ekan, gap bo'lagini topib olaylik.
Yaxşı kitablar öz okumuş zamanlarının doğru kişiler bulan ham suhbat buluştur. Demek ham suhbat buluştur ki sen. Demek ham suhbat buluştur. Kitabların okuş yaptı ya bu ya. Kimler bilen? Kişileri bilen bu vasıtalı tutulurca. Hangi kişiler? Dono. Sıfatlı hocam. Zamanlarının, nimanın, karatkıç, anıklı Kaysa zaman? Utmuş zaman. Bu sıfatlı uçu, anıklı uçu. Kitaplarını, nimanı, tuldur uçu. Kandı kitap? Yaşı kitap. Sıfatlı uçu, anıklı uçu. Anında. Bize de acaba da hol diyen. Holun uzu yok. Bu biz mi? Anında. Seyde ham hol deme gereken. De cevapta ham hol deme gereken. Hoş. Hakem kısmı. Kesim vasıfası gelgen tuldurucili söz bırakma katnışken. İtibar verirsiniz. Bana ki kişiler bilen ham suhbat buluş. Demek hokim kısmı kesin bulundu. Ham tuldurucili söz bırakma. Demek bu malumat doğru iken. Bizi dedi doğru bulmayana demek acı yok. Aftamız ki hol yok da umma. Hol umma katnışmayan. Şunu izle. Hoş. Bu toktalmayan var. Lekem çıkacağım. Bizi tabuluyor ama. Alışan babamın Hayratul Abrar dostum hakkında emas. Dostumdaki makalatlar sungide asoslanan olsa da masal. Bu Hayratul Abrar hakkında bu. Muhalif vasanı şarkı dostum bu Farhat ve Şirin bulat. Utken sefam etken bu. Farhat ve Şirin'in üçte nomu bu. Birincisi şarkı dostum. İkincisi Farhat ve Şirin. Üçüncüsü mehnat nomu. Mehnat nomi bo'ladi. Demak, to'g'risi bizda B bo'ladi. Ushbu doston falsafiy ta'limiy doston haqida. Demak, faqat u didaktik, pand nasihat ruhida yozilgan. Salotun bobi bor, shohlarga bag'ishlangan. Demak, bu uchinchi maqolat bo'ladi. Ya'ni adib adolat haqida. Shohlar xalqni qanday boshqarishi kerak bo'lsa, o'z qarashlarini ifoda etgan bunda. Ushbu juftliklardan qo'shma so'z hosil qilganda nechtasi qo'shib yoziladi? Oqsaroy qo'shib yoziladi. Otquloq qo'shib yoziladi. Defomat qo'shib yoziladi. Havorang demak qo'shib yoziladi. Havorang ham qo'shib yoziladi. Ayni shartda bitta eslatma qilaman mana. Misol uchun qizil rang desam ajrat yoziladi. Oq rang desam ajrat yoziladi. Nima uchun endi bu qo'shib sababi? Havoni o'zini maxsus bitta rangi yo'q. Uni rangi yo'q havo. Shuning uchun qo'shib yoziladi. Umumiy shunday tushuning. O'zini asosiy tub rangi bo'lmagan narsalar qo'shib yoziladi. Masalan, jigarrang, jigarning rangi yo'q. Havo rang qo'shib yoziladi. Tushundingizmi? Xo'sh, kimsan? Borib kelmoq bu ajrat yoziladi. Sher dil bu qo'shib yoziladi. Yer yong'oq qo'shib yoziladi. Bayon etmoq ajratib, eksi va qo'shib. Demak, nechta ekan? 4 ta, 7 ta. Bo'lajam, bo'lajam. Qaysi yo'lda barmoq sheri tizimining qo'shib vazni yozilgan sheri parcha berilgan. Men o'tgan safar sizlarga tashlab berdim, o'zim darsimda. Vazirlar bo'yicha batafsil ma'lumot bo'yicha audio tashlab berdim. Kitoblarınızı açıp duruyorlar, tekşir boruyorlar deyip etken bulmuşlar. Koşma vazın, dine itibar versek, gerçi bu erken vakıydıfına, kem tanrı hakkıda şiiri, turak ucu boğuları yok bulmaydı, büyüyen bulmaydı. Bana ki, Majnun Tol şiiri. Erken vakıydıftan aşırı aynı Majnun Tol şiiri, Mabiyo'da belgeni, barmak vazını, koşma vazını yazılıyor. Çünkü itten sınıf adabiyyatı açık oyunu yazıp koyuldu da, çünkü derslik bu işe yaptı. 20. Aruz vasa hakkında yazılgan muhtasar nomli risola demek muhtasar bobur bo'ladi. Şimdi bu yukarıda ben adaştım şu anda. Muhtasar degan yapta asar geliyor da. Ben onu fıtrat da vardım şu anda. Şu muhtasar var mı? Şu anda.
Nasılsın? Ha, Nazırda Han, Mekteplar için Muhtasar İslam ta ha yok zor zor. Tuğla okuma gereken var. Muhtasar İslam tarihi iken var. Böyle bu fıtrat böyle. Tuğla etken var. Muhtasar İslam tarihi bu sefer fıtrat böyle. Muhtasar orası olası uzu bu sefer İslam tarihi bir babur böyle. Çünkü burası ola bu babur. Odamlarning soddaligi, odamlarning sofligi, aziz armonlari. Yo'q, bular meni bu dunyoga sig'dirmaydi. Men qayoqqa borishim kerak? Qora yerda men yotsam bo'lmasmidi? Men yana o'zimni o'ylayapman. Nahotki shundan boshqa yaramasam. Yarar edim o'sha bir zum daqiqadan o'tib o'lsam, albatta yarar edim. Lekin endi kech. Bir zumlik xato, bir nafaslik tubanlik. Onu endi bütün hayotni berib ham tuzatib bo'lmaydi. Ramhoda tasvirining alamli iztiroblar ichida qolgan adamiy qahramon nomi. Ajabda o'rozqoq qo'qon, Beda Shoiron, demak, Saida Akbarali, Deda Tursunboy. Xo'sh, demak bizda Tursunboy hech qachon bunaqa afsus qilmagan. Qutluqqonda ham bunaqa ma'lumot yo'q. Shokiron ham bunaqa gap hech qachon aytmagan. Bizda to'rt say bo'ladi. Akbarali. Akbarali. Chinor romani. Yirmi sakkiz. Ushbu parchada olmoshning necha ma'no turi oid so'zlar qatnashgan. Turi. Barcha. Belgilash. Olmoshi. Senga. Kishilik. Olmoshi. Borstan zo'rlik. Menga. Kishilik. Olmoshi. Barcha. Belgilash olmoshi senga kishilik olmoshi barcha belgilash olmoshi menga yana kishilik olmoshi ikkita ekan kishilik bilan belgilash to'g'ri javob bahor 29 ushbu gapda sodda yasama so'zlar soni hukmdor sodda yasama so'z tortinchoq sodda yasama so'z mungli sodda yasama so'z e'zozla sodda yasama so'z oradan haber oladı. O aslında haber oladı yasama. Lekin o sodda emas. Bu kuşma. Çünkü sen bu kuşma fiil. Yine tut deyken. De cevap. Uttuz. Ez cevapta hazır zaman şekli kilası zaman manası kullanıyor. Bu mavzunu hem onları dersini tutamıyorum. Zaman kutuşu. Kuş ana burçakta durgan divanını nima kıldık? Etibar vereyim. Di o'tgan zamon. Lekin ma'no jihatdanchi? Bir o'ylab ko'ray. Xo'sh, ana burchakda turgan divanni nima qilamiz? Hali bir narsa qilmagan, ko'ryapsizmi? Shakli o'tgan zamon. Ma'no kelasi zamon. Ko'rdingizmi? Ajoyib chiqib ketdi. Do'stlar, men ertaga oyimni dam olishga olib boryapman. Mana. Yap qo'shimchasi hozirgi zamonniki. Lekin ma'nochi? Mana ertaga deyapti, ko'rdingizmi? Ertaga olib boraman. Hali olib bormagan. Demak, to'g'ri javob B bo'lar ekan. O'tgan zamon shakli kelasi ma'noda qo'llanilgan. Juda oson. Seda. Nozima bu yilgi yozgi ta'tilda qishloqdagi buvisiga ketmoqchi. Demak, ketmoqchida mana uzun bu yerda moqchi maqsad mayli-da. Bu yerda mayil ko'chishi bor ekan. Moqchi maqsad maylini qo'shimchasi. Lekin ma'no jihatdanchi e'tibor bering. Buvisiga ketadi aniq mayil. Shakl maqsad mayil. Anosi esa ma'nosi esa aniq mayil deb qo'ygan. Bu mayil ko'chishi ekan, zamon ko'chishi emas. Chunki bu yerda zamonning o'zi yo'q ekan. Zamon qo'shimchasining o'zi yo'q. Ya'ni adashim moqchi bu kelasi zamon demayman bu. Moqchi degan kelasi zamon yo'q. Tushundingizmi? Hozir yomg'ir yog'yapti. Mana yapti hozirgi zamon. Demak, hozir yog'yapti. Demak, o'z ma'nosida. Haqiqatdan yo'lga chiqmaymiz. Bo'lishi shu ekan. Bunday bo'ladi. Test bo'yicha kimda qanday savol bor? Nazimiza keyingi tahlilimizda mana buni ishlasinlar. Tushundinglar? Bana test işlep gelesiler. Nasıl ki güzel bir gün geçer. Erte gel.
Ertek edebiyattır, incelestiriyor edebiyatı. Ertek her bitti lariz, bitti iki deden testten tahrif edersin bana şunu. Hesap oluyla. Kimdir grufka kanaka topşunu bulduysa yaz var ile. Bana şu testi ertek bana tahrif edersin. İşleyesin. Tahrif edersin. Güzel olsun. Güzel olsun. Kıyım yemeyiz. Yani bu zaman nasıl işleyemiz bunu? Anlasın. Kimde kendi savun bu? Assalamu alaikum ustoz. Qarang, birinchi savolda B variantidagi gap kelmaydi, общий kesim deb oldingiz. Adashib ketdingizmi yoki ruxsan shunday qilib olamizmi? Gap kelmiyor. Bitti murakkep kesim böyle. Kelmaydi, nima qilmaydi, nima kelmaydi, gap kelmaydi deb alohida alohida savol beraman. Yo, bu ko'chma ma'no qoladi. Hech qachon Nasıl gap bo'ladi? kelishi bu ko'chma ma'no qoladi. Bu egasi qaysi desa, gap kelmaydi kesim, egasi esa yo'q. Bu egasi noma'lum gap hisoblanadi. Egasi noma'lum gap. Siz ertaga adabiyot dedingizmi, test dedingizmi? Yani ne işitmezsem sana? Eşit mi? Soruyorsam. Olmuş. Ağız hemen geçtilerdir. Antinem yaşı. Ortaya konulsa et. Antinesi olur. İzozlarını düşün doğru tutsula. İzoz 30 tutturken izozla fil. Bak o da doğru tutuluyor. Ustoz test tahmini ve yangi testini taşlap yuboring. Müyasa Hamid ve bize bu testi kança bölü taşıgenim ya. Elektron misal. Kança vaktan da tahlil kadar yap bize. Tahlini taşıyamam. Dedi ki yangi test taşla bergen mi? İki, üç, dört, beş geçer. Bahadır sağol ezgi düşünmadım. Ya, var en soru. Video tarzını taşıyabilir miyim? Screenshotları bile. Aslında ben online dersine katmışım. Şu grupta ki, City Invest Online diye bir grupta bak, o zaman chat kiti yaptı. Zoom orkali. O zaman Zoom'a katmışım gerekiydi. Şuna kadar biz chatlarını ilaç bulunca cüft günlük uçuramız. Bu uçuruca chatlarını Zoom orkali ders tutadı. Tok gönül becerisiyle. Ben de 30 sene olsa çıktı. Zor netice.
Yani kimden işte çıkan Atilla Kan? Söz mendeyim şimdi. Usta yani var mı usta? Kimde yani usta bu? Atilla. Hoş, iyi geldin. Şundan boşluk kaldım. Tahıl taşıdır ama. Bugün sabırlar komada ama gel sabırlar bulmasa çatma uçuramadı olsa zapsla. Dilara bu Cuma'ya var. Ne zamanla kop gitgensin o kayıtsız işler yapıyoruz. Kanca bölümünü boşa geldi. Yutumuz ağlat savurla bilmeyle. Ağlat. Ders kim meselerde topşamda hiç meselerde yanında madde soramayan yutumuz. Ağlat Ustaz bizde grup ki ikimiz o kolle degen sko. böyle. Ki o şu bile maruz etmemizin başka. Adabiyotla bu. O test taklakan yoktu. Adabiyot okuysalar. Testler hala bu 2020'de taşkar. 2020 toplamı bu. 21 bu. Hala 20. yıl toplamı bu. Ulan işleyemez. Kanat genç bu. Yok, test işleyemez. Onun için de mavzu etmemiz mi diyelim? İki tane mavzu bu. Bunu unutamaz. Sınavda üslup şu nasıl yapacağım ve koçuna gibi uzatsın mı yapacağım böyle. İşlese işte 30'da 30'da çıkar. Bahadır faul bugün derslerde. 30'da 30'da işle yaptı. Aziz faul 30'da 30'da işle yaptı. Koyan bu tanıtlı niye de cem. Hamon öyküde. Sonuçta bana bu online derse katılışan var mı? İtibar bedeli. Bana şu online derste okuduğuna 92'de okutusu bu. Mankam kıramam şunu şey. Bu mankam bu tartıflı ders tutmuyor. Sohbet ama çatan bu gitken içkere ya. Dersler iyi tipele yotuptu da. Bitti yine grup bana şu. Dersler yukarı yoktu. Topban buluş, topşan bir amına bakıyor. Lakin şunu bak ki, şunu da bu sakalım. Yani bu şeyin uzun işin mutakassısı bağlı bu. Keçesinden oturup ders kılıp şu topşalığını bacarıyordum mu uzun? Uzman online dersi uygulamam. Çünkü bana bu hazır en olsun nasıl online ders bu yanda offline hem kura. Çünkü uzunla takkosla etken bu sen. Markazımdaki dersim bile online'daki. Ben online'daki ders zor. Bunun için kuleyliyle de cüde kubu olaydı. Kuleyliyle hoş. Mohide Tocayi var. Bizimki hem şunları bulup kolay okuyor gelse. Ha, hareket bu sebebiyle. Burası yok. Çatka katlaş gire. Sol cöplere katlaş gire. Oltanısı bu 16'dan nispet mazul. Hatta böyle. Bugün çe yeterdi ben kolay. Uzun uzun araya şu durumda. Şimdi daha kalabilirim.